Topchi ketdi. Assalomu alaykum. Bu tomonda Aliyor, bu tomonda Muhammad Amin. Karislarga o'xshagan. Bu yerda Shohobiddin aka, bilmayman kimga o'xshaydi. Albatta. Bu yerda Jasur Joker. Albatta. G'irt anaqalarga o'xshaydi. Nef. Jasurga pul tikamiz, mensam. Nega? Jasurga? Do'stim, mana skill testimiz boshlanmoqda, xudo xolasa. Qana anaqa ham kirdimi? Aliyor Nigora? Aliyor Nigora? Neftchilarga o'xshaydi. Twix o'zbek neftchilarga o'xshaydi deyotdi-kim? Men neftchilarga o'xshaymanmi? Men boshlanmayapti. 6 5 4 3 2. Bilmadim, gato bosmagandir-da. Gato hamma bosgan. Yo'q, odamim bosmagan ekan. Ana, Lekin etib qo'y. Men qiyinmi yo'q bilmayman bu kartani. Lekin easy skill test epizodiki bu. Men bosganman, menda atkat turibdi. Sabr qilinglar, men hozir Muhammad ustiga qolay. Ha, Muhammad, ma bu muhabbat mı? Muhabbat deme, Muhammad kim oturadı ya? Davay, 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 kusupriyler şahabıdır iken, şahabıdır iken kusupriyler, kutuyla, kutuyla arkada. Lan bu, kildi mi ucu? Yo, yo, hemen kutsun, şahabıdır iken, sizden kusupriyin şahabıdır iken. Ha, kriz, ha, ha, uz yürüttü. Eyyya, eyyya. Hey! Eyyya, çuvala çuvala! Sekin, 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 sekin. Kim baş arkadan yotken? Aliyor chiti. Lo, vashe boru, vashe, vashe lekin bor. Real aytaman. Real joystick to'chli ekan bu yoqlar uchun. Aa, joystick reklamas ketdi. Chuvala, chuvala. O'zim skill testimiz boshlandi. O'qiyolmay qolishim mumkin. Ha, Aliyor. Chuvala, chuvala bo'lgan ketdi. Lapa-lapa qitishadi. Ana do'stlar, bizga sabr tilanglar. Doniyor ham ketdi. Yok yok yok, men halo. Yoqdaman. What? What? Shunda genialni plan, shunda genialni plan Jasur chiqib turib o'tdi. Vazda. O'tiring, Doniyor. Nima? Sen unday anaqa qiliqlar qilmang. Shunda aytaki biz qazi uni bilan. Plan qichib qoldi bunaqa gaplaringdan keyin. Twix salom etdi sizga. Salomat bo'lsin, salomat bo'lsin. Adajis Twix. Hehe. Aliyor ki pulni to'lyasan? Voy, mana bu yerda anaqa bor ekan, mez. Ay, bo'la. Bittada. Bo'shigin sekin. Yap yo, bittada. Chuvala, chuvala. Qolganlarni ko'ramiz, qani bittada kelishami aka. Amaki. Qaray, qip qizil platformada ko'rinmayman mana bu yerda. Amaki. Adashdimmi? Adashdim. Voy, bottirmay qo'ygan bo'lmasa bu. Nima, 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 nima adashib turasiz mana? Men qaraylar qanaqa o'tuvdim, idealni. Nimani noto'g'ri qilibdilar, mana shuni aytib turib beringlar. Nima u taraf yo'lda qilib qo'ygan bu? Ne, Nigoralar bo'lmasa. Qaqa pastga tushib ketdilar, tushunmadim men. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Chunki qaqa ketdilar. Tepaga chiqib chapga burilib ketdi-da. Facebook Xudoyorov, xudo xolasa inshaalloh o'tiramiz. Mayli. Facebook Xudoyorov. Yo, shu ketish bo'lsa o'tirishimiz uzoqqa cho'zilmaydi, do'stlar. Tez orada olib ketib qolishadi shekilli. O'tib ketdinglarmi sizlar o'zi? Yo'q, kutib turamiz. Ha, o taraf. Bu taraf ketimman. Checkpoint. Siz qanaqa bu taraf ketgan bo'lishingiz mumkin? Checkpoint bu tarafda-ku. Men umuman e'tibor beraman mana. Nima u yo'lda qilib qo'ygan bo'lmasa bu anaqalar, Nigoralar. Chunki qaytish bordi, o'tga. O'tdan yana bir marta o'tamiz demak. Voy, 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 voy. Ha? Bo'ldi. Ey Jasur, ey Jasur, yuring. Ey Jasur. Ey. Yo'q, o'tga panay, jintirilar o'zi. Aliyor, Aliyor o'tdimi boyaga joydan? Aliyor qani? Aliyor menimcha yiqilib tushgan yuzi bilan. Sekin o'tamiz, sekin hissiyotlarga. Yaxshi, men taxtani. Bo'l. Doniyor, siz taxtasiz, Doniyor. Men taxtaman. Bekor qizil mashinamman bor. Farqi bormayapman mashina bilan platformani. Uyam yap qilib qo'yadi. Yaxshi. Mana etdimi o'sha yerdan yana o'tamiz dedim, shu oldirga mana etdimasiz o'sha yerdan yana o'tamiz. Ketdi Doniyor. Voy, voy, voy. Ma bitta sapangan. Oy, yangi obuna bo'lganlar xush kelibsizlar. Voy Jasur. Joker qayerga o'tib ketdingiz mendan? Pastga chapga tushib ketdim. O'tganim yo'q, orqaga. Ey, Shohobiddin aka ukasimi? Siz esiz ham, ey, chuvala muvala. Cheater keldi. Yo'q. Ana diri yapini o'tayotganda pastga tushib ketib qoldi. Bir bilsang bilarsan, qutqarib qoldim seni. Boshqaqa ketmadi? E, antifishi bor u, bemo. Nega unda aytyapsan? Bilyapsan. Aliyor.
Daha Jasur maske süremepti. Sen git yine git ardım o kazı alıyor. Bunlar ana olar kütüme yaptı ne görürler beni. Ne biz siz küçüğümüz kere aldı? Sen normal ya çekmeyi ki bari olaydı. Kana kazı, endi o tarafa gitiş kereyim çünkü madem. Endi kuala muala kazı kereyim. Doğruya, anakaya karam, çekmeyi karam. Anakaya doğruya karam. Çekmeyi karam. Böyle joker bu ya, vahşi yu, halak vermeyin deken. Çıkamaydı o başlamcı. Ya çıktı çıktı normal ne. Hey, kütüselerin ki? Hey, hazır, tohtu diyem, Ahmet bas! Hazır gazı basış gerek! Nege? La, çöker! Bu ya, kanaka su çiş gerek bitti. Salam aleyküm, hoş geldiniz. Sana like bas, abone olup koyu, izinizden çıkmaz. Otaş et, geldiniz mi ama? Şükür tas varın, sana çek. Oy, bileyim, oy, bileyim, oy, bileyim, oy, bileyim, oy, bileyim, aynen unutup geçiş gereken. Donör, nege pauza bastınız? Pauza basmadım mı? Anakaya kırdım, nasıl ülken kurtarıp koydum prost. Vay, şunca joy kelip, şükese yama alam kıladı. Alam kımaydı. Joker, şüke deyin, şüke deyin! Joker, yürü, godak kinem yakışı. Sizge bir yankı, godak kinem. Şüke deyin lan. Kanaka sütti, Joker, uyağdan kanaka sütti, bana çöntürü verin. Ayet deyim ha. Başkayım, sorum yaptı. Nege etmeyesiz önde? Sikirlaşamız, sikirlaşamız olsa skill dışta tamız, burası skill. Vay, tıkılıp ol diyor, maşadan. Vay. Manladın, manladın. Yo. Finish keçi itibaramız, cevap verin ama. 803 pasayla. Finish keçi itibaramız. Kündoşlu. Kim maş bu arpa rulda hazır? Bile, alıyor. Sikin, sikin, dostu, boştan ket, boştan ket, boştan ket. Utamıysam, utamıysam, boştan ket. Ha, dostu, çekmem ki bardayı. Bari bur, ben profesyonelliyim, bilinip durar maşetle. Kimlikiz? Profesyonel. Profesyonel de, definisyon. Понятно, понятно. Gerçek mi çeviriyor aslında bir alsızdı? Ne yönday? Ay, buraya orka zayge. Serios? Ben bir de sekirleş gireyim, pasan şot yapayım. Vay, titli ki kanı mı ne? Albatta. Ben boyu gaz bas ot gittim burada. Hadi açılar. Ya, endi geç. Hata. Ha! Ki otken de ana koruş gireyim, tizleş gireyim. Cazırak, kocun yoldan. Jasurlar! Ne demek akıllı mı? Yolun git kaldıysa. Hayır, benim az o. Kim bu masal? Tanımıyım. Jasur mas o? Oh fuck lan, Jasurlar. Kaçın yedim o dışımda. Kaçın, yok alın. Yaman, kaçın yaman yok. Tepeke, yürü yürü yürü, gudak gülüm. Yok, kız. Davay, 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 çuvana, muana, davay. Uçkayım o attı. Mamun poylaş gerek de dostlar, mamun poylaş gerek. Tişik açılgen de. Açıladı, açıladı, yakışı. Kusturuyla, eminim ona hoş geldin dostlar. Sizden kustur değil mi Ahmet'te? Haa, duman, duman, duman. O Cansur bile kustur değil mi Ahmet'ten bize sizden? Haa, bildim, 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 bildim. Aşşeylek. Bildim. Bizim Rahmat. Jotket yambalardı ya, sizi kütüp o zaman. Farklı olan anket kız var mı? Plus, plus. Yani ne, plus, plus. Ne farklı bir bu kaldım. Ne göre, ne göre. Ne farklı bir bu kaldım, ben siz 30 varım elinde. Doğdu. Mahmet'te kütamız meğer. Kanlı Cansur Rakı kütamıyken. Vay, moşlan. Kılıp polisini karayındı. Nöme diyen gel bu. Alıyor geldi beni, Cansur yanı izge. Da da da. Bela, nöme bu? 10 minutli, skill testi yanı. Ay. Salam, salam. Assalamu alaikum, hoş geldiniz. Yenge, yalla like bas, abone olup koşuysunuzdan çıkmasın. Alıyor. Dislike basıp kanaldan atpisat sakırış esna çıkmasın dostlar. Şunu için, VIP kapıramıyorum ben. Torçu nesil ha? Kill test oynamamız GTA 5 online'de yaktı ilk tarak! Gudak genelarım. Alyor utket değil mi Mahmet'ten? Haa utken? Sikin gaz bir şartı mı zunaka okuma Danyor? Man o şey gaz vermezsen şüphe ettim okurada bilas mı? Ya şimdi can onaka öldürmeyin de prostu demokçuma. Sikin sikin gaz ver ona kıma seysen bularken demokçuma. Muhammed'den, Muhammed ahır dürüptü. Boş edin yani, hadi ya. Ha şimdi kıyın, skill test kıyın olsun. Şüphe ettim haa! Kırıysa haa! Numa numa bozdu. Ha Mahmet'ten kalkana kurtarken böyle. Çek, checkpoint o. Ya checkpoint yok mıydı? Ya checkpoint var mıydı? Çuvala, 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 çuvala. Abi nefto storunu tutturuşunu karayla. Bilemem uzunmam şunu. Etmesen git adar. Alo hapomis. Kütümezsin ya, yani kütümezsin bu Mahmet'te. Katkeş hoş arasıyla bu stream videomaz bu dostlar. Vay bile Joker utgitken mi?
Qiziq, qiziq emasmi sizlarga bular qanaqa o'tyapti mana? Qanchalik professionallar bilish uchun bular ko'rish kerak o'tsin. Tarakalli o'xshayapti mana. Bilna. Moshna o'rta. Alo, qara, Mamat akalasan, qara, Mamat akalasan. Birinchi eshik teshik ochilgandan keyin qara, Mamat. Bu suhbat o'tirsin. Ikkinchi teshikka shoshilmaysan. Ikkinchi eshikka qara. Birinchi eshik ochildimi? Assalomu alaykum, amaki, amaki, sizdan bitta iltimosim. Bugun pobugim mobil. Ketdi mana. Javobingizni kutaman. Deraza tashlang, yiqdiring. Rahmat, Alyo. Tushib ketdi devordan. Ne sırpan o'tish bittada o'tdim. Yaxshi Alyo. Mustaqimam devordan, qiyshiq devordan o'ta olayotganmi yo'qmi endi? Doniyor kutamiz. Yopilib qoldi. Eiz O'zbekdan salom. Voy, bu yerda checkpoint yo'qmi? Bittada o'tish kerakmi? Zidoniga Eiz O'zbek salom aytibdilar. Tushib keting. Zidoni. Yo'q, chuvalim bola yozib turibdi Alyo. Mani yonim kelsangiz anaqa. Anaqa bor. Checkpoint. Mana voy, unaqa o'tmaydi, yonbosh bo'lish kerak. O'zi yonbosh bo'lmadi, menda masay, o'zi yonbosh bo'lmadi. Men to'g'ri ketdim. Bu tarafdan o'tish kerak-da, qiyshayib, Doniyor. Hop, platformadan sakrab o'tdimman. Ey, chuvala, muvala. Ey, balla. Buni kutib o'tirsam o'tiraman, do'stlar, bular kelmaydi, bilmayman, hali. Qaynatma. Ketdi, Doniyor. Do'stlik oqibati. Ketdi. Albatta so'rashdi. O'zgina qolgan o'tib ketdi. Oh, shit. Men shuni sotaman. Da, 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 da so'roq. Doniyor xafa bo'lganday bo'ldi do'stlar, men Doniyorni tashlab keta olmayman. Mayli, xafa bo'lmadim. Voy, mamuni platformaga urilib qolganimmi? Davay, jasurroq. Jasurroq ana shunda o'tsa kutaman garoch. Jasurroq qovurib sutdi Doniyorga ketdim do'stlar, o'tar ekanman. Oh, yaxshi. Yaxshi, Yo'g'biyo. Hali teshikdan o'tganing xursand o'x. Doniyor, men devordan o'tish qiziq menga do'stlar. Doniyorni ko'rmasam bo'lmaydi. To'xtanglar, to'xtanglar. Chuvalam valoq tashlayman hozir, qarang. Oo, yaxshi, Jasur. O'ting, Jasur, o'ting. O'ting, men sizdan keyin o'taman. Alyor, davay, Alyor, men senga ishonaman. Voy, Jasur. Yaxshi, Doniyor. Men, men qarang, mashinani qarang, darmayski bor-ku mashina. Bittada o'tdim. Voy, oson u. Menga uchun qiyin. Men uchun qiyin, o'ting Jasur. Aslida ish bo'ladi. Men stream qilganman, men sizga javob yoza olmayman, to'g'ri tushuning. Menga javob yozing deb siz. Aslida ish bo'ladi, menimcha GTA pubga druza tashlang deb siz, pubga druza tasha olmayman. To'g'ri tushuning. Hammaga assalomu alaykum, yangi kelganlar. Masa qilib skill test ko'rsalar inchi, men ketdim Doniyor, o'ta olmayapsizlar. Davaychi chog'dinki. Biror joy tiqilib qolasiz, o'shanda gaplashamiz siz bilan. Krisa. Yaxshi ham kutib turgan yo'q. O'zim yetib qoldim. Jasurga bilsiz bilasiz. Nima qildi Jasur? Mabet. Yaxshi! Yaxshi! Platforma o'tishga devordan o'tdingizmi? Bila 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 bila. Ha? Ha, strelkani borib urdim. Yaq. Yo, rostdan o'tdingizmi yo'qmi? Ha, o'tdim, o'tdim. Yaxshi, Doniyor. Alyor, davay masal kutyman. A bu o'sha anaqa tugadimi deyman? Yo, o'zi qisqa, yana bittasi bor, epizod 7 degan. 7 ta, qarochi. Bu o'zi 10 minutlikmi, shunaqa edi o'zi bu. Ikkita qism bo'ladi. Sizlar qo'shilib mana cho'zilib ketdi-da. O'zi 10 minut. Hatto ki 10 minutda o'tdim, o'zi sizlarni kutib turdim o'zi, 10 minutdan ham tez o'tdim. Ha. Hay ham. Yo, tushunmadim. Qaytib kelyapmiz mana hozir yana boshlangan joyiga. Yo, o'tib ketamikimiz to'g'riga. Bilma. Yo, choza, choza. Yo, 28 ta ekan checkpoint. 7 ta bor ekan yana. Voy, birinchi o'tgan joyimiz emas bu, tushunmayapman. Voy, chapga yo'l bor dedingiz, o'sha yetmasmi mabodo? Ha, tepada ekan checkpoint do'stlar, mana bu yerda yana bir marta o'tamiz. Oo, chuvala, muvala. Tak. Lapa, lapa, lapa. O'tamiz. Meni kutinglar-da. Kutib turamiz, kutib turamiz. Bu yerda atak tekis joyda kutish ham kerak-ku, buni yerda bari ham to'xtab qolamiz. Da, mana bu yerda sekinlashib yana sekin. Boyagi joy yetdimmi-ku, yana boshqa joyi bor dedimmi? Ha, ha, men aytdim. O'sha o'shadan meni ketish. Bittan qarab o'tadi, men qishiq joyda. Qaysi qishiq joydan? Qishiq yo'l joyi. Ha, mana bu yerda checkpoint. Qaysi qishiq joyi? Ana checkpoint do'stlar. Boynagi men o'tgan joyim, adashib ketgan joyimga endi boramanmi deyman. Siz mancha o'shat, o'shat, o'shat. Shoshib finishga kirib ketmoqchi bo'lgansiz-da, boya. Ya, yana anaqa qiyshayib devor o'tadigan, qara, bundan ham bittadan o'tishim kerak, xudo xolasa. Boy o'tuvdim bittadan, ko'rdinglar. Aliyor qatda. Ha, yurib kelsam, yerdan o'tiladi. Mana. Devordan yuradigandanmi? Bittadan bitta do'stlar, bittadan. Prosta qara, sal o'nroq olasan, anu platforma bor, qizil platforma sakraydi. Qizil aytsa skill. Bu sport platformadan o'nroq olasan bo'ldi. Ey, chuvala. Assalomu alaykum. Like bosib, obuna bo'lib qo'yishingiz bizdan chiqmasin.
Doniyor, muhabbetdagi devordan yana bir marta o'tdim. Qiyishadigan devor. Voy sekin sekin go'dakkinam. Yaxshi. A bu oson ekan, nari yo'q ki, bundan katta edi. A o'tdingizmi? Ha. Ha yaxshi. O'tishga ko'rdim. Nari yo'q ki, bundan katta qiyinroq edi, lekin. Voy, tarilkadan tarilkaga ekan endi. Voy, telefonim yiqilib tushdi. Ey, chuvalar. Mediyan Ali ama çuval ha. Zahidi de yani. Siz mi çaldınız? Ha, oyl urulgan ana. O'sha tunni qilmayapsiz qaram, chokirroq. Ha, yo'q, men beraman. Ha, devoldan o'tdingizmi? Qiyshib, qiyshib. O'tolmayapman, qilma qilish kerak. Men orqalardan kelyapman. Qani, qiyshib turib, iloji boricha o'sha anaqa saqlashga harakat qilaman, o'zanatdi. Mana bu qiyinroq ekan, lekin. Billa. Juda. Checkpoint qatta ekan uka? Harakat qilamiz. Ey, tushib ketdi yaramas. Doniyor sekin faqat. Bitta platformada bo'lib qolmaylik. Yo'q, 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 yo'q. Yaxshi. Yo'q. Tushga haqqing yo'q, tushga haqqing yo'q. Voy, shotdan ha? Qat ketdingiz, Doniyor? Nima unaqa qo'ys, Doniyor yana? Ish narsa qilmadi shu odam ekan. Mamundan o'tish kerak edi, sakra. O'tdim-ku. Do'stlar, yana. Yo'q, yerdan asfaltdan o'tib ketdingiz, mana bu yerdan o'tmasdan. Hali men finish kirmayman, sizdan kekram. Finish sizdan kekram. Bitta nechasini? Yo'q, gap u g'olib bo'lishda emas u. Obbo. Buni mana finish kirdim. Men unda birinchi bor. Xudo yana bir marta qaytarib javob beraman sizga. Bitdim mana. Xudo xolasa o'tiramiz inshaalloh. Qanday yo'llar bilan muhim emas, hozir aka. Jasurroq o'tsin. Jasurroq yaxshi. Aliyorda ham o'rgata olamiz. To'xta. Ha, shoshilmang, turibman. Jasurroq yerdan o'tsangiz bo'lar, mayli endi. Yaxshi, shovdinga, men sizni ko'raman, shovdinga. O'tas, maski ishonaman. Yey. Bo'ldi, Jasur, ana checkpoint olyapman, ko'rasizmi? Tushib ketdi, tushib ketdi. Mamut yopmagan ekan-ku, men nima sayt yopmagan bo'lsa shovdinga. Bo'ldi, siz ham gaz bosoring, suvga tushmaysiz yo'q. Bossing. Aaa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 a
Lekin naqoniy bo'ldi bu, haqoniy bo'lmayapti oldin. Kriza. Kriza. Qani chuvala mola kirib ketdi finishga. Chuvala mola? Ha. Jasur raqmi? Da. Kiromadi. Urib qala qolma. Yo, urma shobdan keyin. Yon tomonga tushirib yuboring, yon tomonga tushirib yuboring, urib, yon tomonga tushirib yuboring, urib. Yon tomondan urib, yon tomondan urib, tushirib yuboring. Vay Kriza. Vay yon tomondan urib dedim. Vay! Qattiqroq kelish kerak. Yomonlik qo'limdan kelmaydi, mayli, o'tsin. Bo'pti, to'xtang, anaqa. O'ting, yuring. Press F respect. Mahmajon, endi o'qilmayman, mana skill test boshlandi, yana skill test maza qilib ko'ringlar. Pikaplarda o'tarkanmiz, do'stlar, pikap Sand King. Kim o sariq? Oranjiy bu, ey. Sariq. Ey, havola. Havola, nechi kishi edi o'zi? 7 yo'q. Sekin, ey, sekin, sekin, ey, sekin, Aliyor. Voy bla. Voy bla. Kimdir portlab ketdi. Voy shit, varu. Yo. Boshlanmaydi, vot. Azam. Avak tutib tordilar meni. Nima? Nima do'? Topator, 100% qo'shilaman. Shobidan ekan. Skillik qotdi avakga qarab. Da. Qara, qara mashina rangidan ham bilsang bo'ladi o'zi. Yuvala u yotibdi. Doniyor, nega orqamdan bunday tez kelyapsiz? Vazir uchun paketni olib. Bla! Doniyor, go'dakkinam. Men qatdan bilay, unaqa kirib ketishini buni. Men yon tomondan aylanib o'tmoqchi edim. Bekorga emas temir qo'yib qo'ygani. Tempol undoqda qo'yib qo'yibdi, yetmaganiga. Aylanar ekan. Zumas, tushib ketding qarochi. Bla. Rahmat, Doniyor, go'zal tilaklar uchun darmayat, yana tushib ketsa ham hayron qolmayman. Normal, hammasi yo'lda. Bu oson ekan Aliyor bundan. Bemalol o'tib ketasan menimcha. Voy, o'zi tushib ketdim deb o'ylamang, qo'rqibman. O'zi naborot mana shu tushish kerak ekan. Checkpoint hatto. Ha, pushtiga o'tish kerak ekan. Voz bo'lmasa men naryodan ketar ekanman. Sizdan kutsa bo'ladi lekin. Oldindan zapt etib qo'yaman.
Tak, bundan o'tamiz. Ayya, ayya. Yaxshi. Xo'sh, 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 xo'sh degandan bildik. Ey, o'zbek ekansiz. Osh, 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 osh deganingizdan bildikki, qorningiz och ekan. Santkin qani spravlyatsiya qoladimi? Qani hozirda Santkin 2-chi o'rinda ketyapti, ko'ramiz, shoblarga ham Santkin. Oradan tushib ketdi. Bilar. Voy, gapdi do'st, o'tganim ko'rdinglar ham, to'xtadim ham mashina. Oradan tushib ketgani ko'rdingizmi? O'zimga qo'yildim. Bus yo'q. Mashina bitta bus qo'yish kerak edi, bor-ku. Da. Voy, voy, nima bola bu? Platforma, platforma, tema. O'zbekistonning yo'llari buzuq deysizlar mana. Bittada ham yo'l buzuq. Voy, bizni qiynash uchun qo'yilgan tuzoqlar bu. Tushib ketdi, tushib ketdi, tushib ketdi. Voy! Voy, Doktor Krisa, mana shu yerda checkpoint. Xursan bo'lishini qara Krisa. Ya prosta do'stlar. Kontent ishamas. Joza. Ey, kiyinaveriz, ey. Voy, hozir gaz bossanglar yetib olasizlar, ishonaveringlar. Bu easy u, boshchi. Deks turayli mana bitta mana turayli. Jasurroq. Qattas jasurroq. Ha, pushtadaki mana, kevat pushtadaki otgan ekan, pushtadaki. Tushib ketdi. Voy bala, tushib ketganini ko'rdingiz. Ha, aylanadimi? Rulni qara, o'sha rul. Voy, rulni. Rulni. Bu anaqa glitcher pop qilmas ekan buni. 22 bilan 22 bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat joyingizga sog'. Bu sabot tortsa bo'ldimi? Ha, shu. Yuni sabot? Bilad. Jasurroq, osondan o'tapayapsizmi? Ishonavering. Shoshilmang-da, siz hozir o'tib ketyapti mandan deb shoshilib ana. Yo'q. Chak-chak bo'lib yubor bitirayot. Perilitsa qoval agar. Aliyor, voy, Aliyor, bir chiqdi o'ksi. Sahar o'zimga tipa o'tkandan keyin siz gaz tashlasang bo'ladi. Voy, Jasur. Mana Jasur yaxshi, yaxshi. Chuvola mo'la bo'yib yotibdi, voy. Jasurroq go'dakkina. Qora kelgandan keyin yuramiz, kutib o'tirmaymiz mana. Da, nega? Va, tushib ketishini qara, tushib ketsiz. Aliyor. Yana kim bor? Aliyor. Ammasman u, ammasman. Ha, mayli, mayli, Aliyor kechirasan. Mana kim hozir o'tgan? Mana kim mana shu o'tgan? Yetib kelmadingmi? O'tgan kim? Mana man. Ha, bo'ldi, mana shu yerda san aytyotmiz deb biz ham. Bo'ldi, ketmadim, aytgan payt tushmadim. Tushib ketmading, stormiz berding. Qarimcha. Voy, gas kerak. Bili. Chunki baloni yigiti bor. Chunki baloni yigiti bor. Hozir, hozir, hozir bir nima bo'ladi? Ha, tortqing urdi. Bitta bir nima bo'ladi. Pulli. Yo bor bo'ladi, yo yo'q bo'ladi. Ki yomon kelib urdingiz lekin bor. Sen u yona, men bu yona Doniyor. Naboratiga bo'lish kerak edi. Da, bu safar naboratiga qaytdi. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Bittizmi? Balon ketib qoldi. Tezroq kelish kerak. A biz shu haqda hozir anaqa majlis o'tkazdik-ku. Ayt qo'ymadilar zodiylar. Faqirganimizdan sezmadingizmi tezroq kelish kerak deganimizni? Kim kirmoqchi bo'lsa, siz kelyapsizki, bu safar kelsang yana kirib tursanglar, ovozli chat kamay yo ham family rolda bo'lsa, xonalar kirib tursanglar, tortib olamiz yonimizga. Orta olamiz. Ko'rib, o'zingizlar, o'zingizlar his qilasizlar, prem skill test kuchi. Voy, don. O'zingizlar his qilish mumkin bo'lsa. Tormish ishlamayapti, tormish ishlamayapti. O'zingiz tormizdasiz. Ey, Aliyor ey. Men yordam beraman. Bechora. Shoshmaslik kerak edi o'sha narsa, shoshmaslik. Jasur, yordam beraman. Voy, ashin ko'rildi. Mana shu yaxshi ham stol biklab bor ekan. O'zi davno tushib ketgan bo'lardi. Mana shuni urilib to'xtab qoldi. Yordam bermoqchi edim lekin. Bildim. Bildingizmi? Hop, yo unga yo chiqdi. Bilayti o'xshamadi. Sinakka uriladi. Sinakka uriladi. Sizga ketib qolmoqchi edim. Sinakka bekorga ko'rsatgan. Yo, u yo chapdi. Voy, voy, voy. Davay, davay, go'takkinam Santkin. Yaxshi, Doniyor skill testlarini olib qo'ymadingiz ko'proqini. Yo, yo, yo. U tushib ketdi. Manikilar vashcha lekin qiyinda lekin. Bular light over edi. Nima ovi? Light over. Tabii mobil light. Da, prosta dam olish o'tsa bo'ladi. Mana bo'lsa obuna bo'lib qo'yish esimizdan chiqmasin. Mana anaqa bor, banditoniki. Bandito parkur. Kichkina o'yinchoq mashinacha bor-ku.
La Aliyor çuvalama ola bu seki uç kere iken. Çuvalama ola. Ot sen birinci Aliyor başta ot. Davay davay Sand King. Ya tebe veru. No veri çı trudon. Aliyor da oğuz çıktı. Çüşüp etti de çünkü. Donör ki ot gene arkamdan Jasur Rock yakşı. Bu Jasur Rock'ta sekerlaşın. Vay Mehmet urulup yaman. Hoş hoş hoş. Çık et lan. Jasur çık ettim sizde. Sizge karam çık ettim ya. Vay be. Neler çık ettim. Ahhhh. Donör apkot sistemi. Yaxshi bas, yaxshi bas buni qaramsizlar ishlatish. Ketdi do. Yo'q, botta sizga aytaman ishlating. Suv sizda qatta uni apko sistema. Endi bilmadim siz, topib ko'ring. 0 H bo'lsa, 0 H bo'lsa ishlatsa bo'lardi degan. Aha. Aliyor, nima haqida gap ketyapti, Aliyor, Aliyor. Nima bo'ldi? Tushib ketdim, bittada tushmoqchi, bittada o'tmoqchi edim lekin. Bittada o'tmoqchi edim. O'tdingiz bittada ko'rdik. Ha, anaqa o'tib ketdi. Hozirgina 0 0 xaga. Lapa lapa o'tib ketdim. Chiqib ketdi. Ha, lapa lapa. Shera o'shtami? Da. Chatga burilib turdim. Voy, yana mashta tushdim men ham. 8 minut atiga hali. U Aliyor keldi, raqla. Aliyor. Ana Aliyor o'tib ketdi. Aliyor, anaqa o'yinchi man sizga u. Noob emas u. Anaqa o'yinchi. Prosta boya omad kelmay qoldi, uni o'ta olmadi. Lapa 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 lapa. Aliyor birinchi o'ringa chiqib ketdi deyapti mana ko'rasizmi? Zedoni. Shuning Zedoni pastga. Ey. Aliyormi? Ey. Buni screenshot qilib albomga yopishtirib qo'ysak bo'ladi. Checkpoint ham 6 tagina, 6 tagina check. Rahmat Ismoil King, joni sog' bo'lsin. 6 ta checkpoint qopdi. Uy, Aliyorgu, Aliyor godakgina o'tib ketdi. Aliyor yaxshi, birinchi o'rin Aliyor. Sanga pul tikkanman, davay. Yaxshi, Aliyor. Abi, mana bitta qana o'di. Hop, hop, bla, chiqib ketdi. Surda, surda. Davay, davay, davay. Baba, Doniyor kepti uje. Aliyor chiqib ketdi. Jasur qanaroq? Yeva tush. Kelyapman. Voy, Doniyor, sizga qarab men ham chiqib ketdim. Menda emas, bu shu joyda nima tushyapman? Shoshvas, shoshvas. Aliyor birinchi o'ringa chiqib ketgan shoshvas. Da, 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 ha, da, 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 tan olaman, tan olaman. Bu o'tgan narsa, men Jasur raqqa o'xshab, ha, u demayman men. Men nima dedim? Yo'q, siz mana birinchi o'ringa o'tib ketishsizdan shuncha anaqa qilyapsiz dedim-ku. Boya sizga birinchi o'rinni berdi lekin chog'dan aka, rahmat. Rahmatingiz. Ikkinchi o'rinni berdi, birinchi o'rinni men sizdan olib qo'ydim, aytgancha esnasiz ketdi. Yaxshi ham birmas ekan. Esnasiz ketdi. Yaxshi ham birmas ekan. Bular. Doniyor, eslashdi. Anaqa tugab qoldi. Neprozrachnost tugab qoldi, men hisobga olmayman. Qichima. Ketdi. Batar bu. To'g'ri burim oldim o'sha. Hey hey hey. Sekin sekin. Hoy hoy hoy. Tushib keting, tushib keting, tushib keting. Hovla, hovla. Ay, bila. Chuvala, o'zim ham tushib ketdim. Shoshilmang, bo'ldi, bo'ldi, shoshilmayman. Shoshilmang, davayda, chuqur-chuqur nafas olamiz. Sizlar uchun shoshilmayman. Siz uchun. Chuqur-chuqur nafas olamiz. Voy, Aliyor to'xtagan joyini. Aliyor, o'zim tushib ketdim. Bila, o'zim ham tushib ketdim. Uka Jusik. Vashi easy bu bilmayman nimaga unaqa. Shit va kriza. Aliyor boy o'tib san qanaqa tushib ketding? Umuman ishlamayapti Jusik. Voy mana bu balon. Mana shu o'ng taraf balonni hisobga olmayapman-da. Mana aybim mana shu Aliyor raq yana o'tdi. Darmayet u tarafdan qanaqa tushib ketyapti bilmayman men. Katta platformadan. Siz qitta qanaqa tushib ketyapsiz boshidan? Darmayet. U ham tushunmayapti. Men o'tdim, o'tolmayapman o'tdim. Tushib qoldi, bitta balon tushib ketib qoldi. Ey, ey, Shobidin aka, ey. Siz ham tushib keting. Burish ko'rmadi. Vashi, o'shda tushunmayapman, bora. PUBG Mobile druzya ola olmayman. Chunki kirmayman o'yinga. Mashinadan o'tgan qiynalmayman, menimcha mana bunda o'tish kerakmi? O'tolmayapman ay tarafga. Yaxshi, yaxshi, qoch. Qoch Aliyor. Aliyor? Ne o'ta olmaysan bu yerda? Voy bila Aliyor. Ha, mana bu tarafga o'tish kerak ekan sakrab. Pes bron son ekan. La, tushib ketdim. Battar bu.
Yani şu ketti. Battar bu. Yaxshi, Aliyor Godakkinam. O'tdim Aliyor. Bundan o'tish, bu tarafidan o'tish. Men keldim. Gap yo'q, Doniyor. Dondon. Bo'ldi. Voy, voy. Normal, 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 normal. Aliyor shoshirib. Normal, normal. Birinchilar doim g'olib bo'ladi. Uzr Aliyor. Yo'q, ko'rasiz, nimadir qilmoqda-da. Shuvala, shuvala qilib qo'ydim hozir. Go, bosdi. Go, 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 shari. Yur, yur, Aliyor, yur. Aliyor, yur. Voy, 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 voy. Aqvat o'yin aka. Yur, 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 yur. Nima bo'ldi? Birinchi listada olsa nima bo'ladi? Hisob kitob ozgina noto'g'ri oldim. Bular, u Doniyor aka bildi. Bular, Aliyor yana sanmi yo qarab kelyo. Iltimos, o'tib ket, o'tib ket mendan oldin, o'tib ket, o'tib ketinglar. Da. Tsho. Ay, burildim, o'sha kech burildim, kech burildim. Kech burildim. Jasur raqqani. Jasur raq vagonni ustidan o'ta olmayapti o'tgan safargi Matis keldi. Ha, Aliyor, Aliyor, Aliyor. Doniyor aka. Şeysiz Doniyor aka. Aliyor, birinchi litsa, birinchi litsa kelyapti Aliyor. Yani uzr so'r, birinchi litsa sekin, yana bor ekan tarish. Birinchi litsa kelyapti, ko'rib qoldim Aliyor. Nega u? 3 ta bor qoldi. Birinchi litsa o'tgan, birinchi litsa o'tgan Aliyor. Voy bilan, oxirgisi vashi qiyin ekan. Voy, oxirgisida anaqa bormi? Boost. Yaxshi platformaga, platformaga. Bagi 100 bilan. Yaxshi. Yo, boost yo'q bu yerda. Yaxshi, yo, oxirgisida boost. To'g'ri chiqmadim-da? Yo, bu yerda boost yo'q. Ha, Doniyor. Doniyor. Ko'rasizmi, bular, Doniyor, Doniyor. Qeshiq devor. Ha, salmdoro kelish kerak ekan, o'tya to'poy. Yengigala, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Hammalaringizga like bosib obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqaman. Hammalarga do'stlar, like bosib obuna bo'linglar. I atsatsa bo'lib, dislike bosishmaysizlar chiqasiz. O'chiroq ovozingizni. Chuvala, chuvala chovg'ini ke. Voy, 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 voy. Voy, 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 voy. Voy, voy, voy. Yaxshi o'zi anaqasi bor ekan. Doniyor, men olaman, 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 men olaman. Madelama, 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 madelama. Darshqatga. Darshqatga Doniyor. Voy bala. Darshqatga, ha, turbe joylatish kerakmi? O'ylayapsizmi, turbe joylatish? Bittadan, bittadan. Voy. Tushmadingizmi turbaga? Tushmadingizmi? Yo'q. Yaxshi, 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 yaxshi. Tushmaganingiz bu yaxshilikka. Mana bu oynak pozitsiyam yaxshi ekan o'zi. Mhm. Sal kuchsizroq, sal kuchsizroq. Tushundim, men tushundim, men tushundim. Tushmay, tushmay, tushmay. Men finishga kirishim kerak. Tushmay, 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 tushmay. Juda kuchsiz bo'lib ketdi. Tushmay, tushmay. Tushmay. Yaxshi, Shovdiniki bo'ldi. Shovdiniki birinchi o'rinni berib qo'ydingiz, tabriklayman. Gap yo'q, gap yo'q. Xursandman. Siz bir bo'lsangiz, men xursandman. Aldamayin. Yana tushmadim men. Siz tushmaysiz. Tushmaysiz. Javobmi? Javob. Bittada, prosta 8-5 dan to'g'irlab, hisoblab, chiroyli qilib tushib. Siz murosta. Da, da, kirib ketaman. Gap yo'q, gap yo'q. Bilasiz endi. Chuvala, chuvala o'ylab. Sekin yurardim. Qarang, sal teparog'idan olasiz, bo'ldi. Yo, 8-5 qo'yasiz. Ya, normallik yo'q. Do'stlar, atushi finishga kiraman, do'stlar. Like bosamiz finishga kirayotganim uchun. Like, like prosta. Like, like, like. Like, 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 like. Like, like, like. O'tib ketdim, lapa lapa. Azizgina. Mana endi gaz ko'p ko'rdinglarmi? Endi gaz ko'p. O'sha 5-8 dan to'g'irlang sal burnini. Ha, to'g'irlayapman. O'shunda ham bo'sh bo'lib chiqotdi-da. Da. Endi sal sekin o'tdim. Qani hozir endi qilmasam. Yorug'lik. O, yaxshi. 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 Prem vidirku. Prem vidirku. Prem vidirku. Dirka. Da. Dirka. Вот prem dirka. Da, da, da. Voy, mashina tashvaq qilib qoldi bu yerda. Tashvaqqa? Da, tashvaqqa. Masalan kutib turaman bu yerda.
Godusa like lan bas abone ol bu taşıyımız. Gepsiler yenge gele like lan basamız. Dünya seni tanıymaz. Ya ama ki uçaymaz. Doğum garip kuglinge. Oten yok ki onaymaz. Ama kaçan stream kılasız? Kanday sağol bu? Ama ki kaçan stream kılasın yoksa kaçan stream kılasın? Bilmedim. Rangsiz sevgimiz, savolingiz nomingizga o'xshab, nomingizga o'xshab qandaydir bemani. Doniyor bir kelgan, yana bir dob qo'ymaymiz. Sekin. Voy Krisa, hayda. Telefonga qarab o'tiruvdim, indamaganingizni ko'rmasdim, borib. Yo, men indamasdan. Qani raqla qatdan raqla. Men birga kirdim. Hali anaqadan o'tib o'tdi qo'shchi. Bu ha, Doniyor siz g'olibsiz siz. Men bo'ldi. Ikkinchi marta birinchi o'rin do'stlar bu. Hamma uchun emas bu narsa. Aşşe gap söz yok. O'zbekiston uchun oxirigacha. Aha. O Aliyor oxiri kelibdi-ku. Aliyor 10 ro, 10 ro ol, 10 ro, 10 ro, 10 ro. Bo'ldi. 10, 10, 10 ro ol. Bo'l. Voy. Ana Aliyor, tekst kelishing kerak. Mana shu platformaga tekst chiqishing kerak, tushunasan? Qanaqa tekst? Yon tomonlama chiqishing kerak. 10, 10, 10 ro, 10 ro ol. 10, 10, 10, 10. Bo'ldi. Tepaga chiq endi platformaga. Voy bala. Turist bo'libdi. Go do'stlar, layklarimiz 800 ta, 1000 ta qoladi. Aliyor, bunaqasi tekis chiqmaysan. Aq chiqdi. Qara, qara, qara. Boshdan tug'ilgan qara. To'xta, jim tur, to'xta, jim tur, jim tur, qara. O'ng tomonga sal bir rulingni. Bo'ldi, tekis. Gaz bos, keyin platformaga chiqib ketdi. Gaz bos bo'lmaydi. Diagonal, diagonal bo'yicha. Da, diagonal, tekis bos. Qo'yorma. Platformaga chiq. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tekislan. Voy, normal, normal, o'tadi, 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 o'tadi. O'tadi bo'ldi o'tding davay shu o'tding tepaga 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 bos gaz bo'ldi o'tding zo'r bo'ldi yaxshi bos easy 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 jasur raqqani endi prem v dirkaga tushing kerak endi yo'q o'zing hali boyadi yuribman